16 400 dollardan yer ko'rsataman. Fasadi salkam 30 metrli, ko'chalari zo'r, yangi mahalla, yon atroflar, qo'ni qo'shnilar hammasi yangi yangi uchastkalar, asfaltli bo'lgan, hamma kommunikatsiya bor. Zo'r tarafi, огород mana shu ostonani tagidan bu yoqgacha 5 metr chiqyapti. Yangi asfaltli bo'lgan, yon atrofli yangi yangi uchastkalar. Oldi fasadi 30 metr chiqyapti. Mana shu yerdan boshlanadi, ana o'sha burchagacha 30 metr. Bu yoq tarafni ko'ryapsizlarmi? Yangi asfaltli bo'lgan, qo'ni qo'shnilar hammasi yangi yangi uchastkalar. 11,4 sotixlik uchastka yer hisobida. Bekorga yer demadim. Buni katta ishchi akalar olsa, umumiy narxi o'shanda 187 ming dollar pul bo'ladi. Xonadonga kirib kelasiz, bu yoq taraflari eski uchastka 11 600 ga doddan narx, 187 mingdan bitta qilsa olinglar. 11,4. Masalani ko'ryapsizmi? Kattagina bog' bo'lib turibdi, keng площадка. Shunday kelib imoratni boshlab olsangiz bo'ladi. Lokatsiyasi Toshkent tumani, Keles, Роддом ko'cha bo'ladi. Katta ko'chagacha chiqsa, bir nari borsa 1 kilometr chiqsa kerak. Qiziqqanligi telefon nomerlarini pastga yozib qoldiramiz.